Nima aka, nimalar qilyapsiz, aka? Bila chetdan video. Tinchmisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Qanday O'zi yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bir minut hozir. Alo. Assalomu alaykum, Jimat aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Aka, hamma aksiya qilyotibdi mebellarga, sizlarda ham aksiya qilyapsizlarmi, aka? Aksiya, aka, bombasini qilamiz, xudo xohlasa, aka. Kutib turinglar, bombasini qilamiz. Bo'ldi, aka, biz sizni Instagramda obunachiymiz. Instagramda yondiringlar, hamma. Xo'p, aka. Xo'p, rahmat. Xo'p. Ko'cha mana klientlarimiz telefon qilyapti. Pulim bu yoqda qolib ketdi, mayli. Aksiya qilinglar debdi. Katta уголок imiz mehmonxonaniki 330 ga 230 размер, paylari 22 pul 30, мочалка o'nli qo'yilgan. Ikkita pufik, ajoyib high-tech stoli. Qo'llariga e'tibor qilasizlar. Qo'llari ham MDF dan ishlangan. Orqalari ham trish materialli qilib, моющий material. Pastlargacha моющий material qilingan. Ko'rib olaverasizlar, pastlargacha моющий material. Bu betiga kelayotgan bo'lsak, bu beti ham xuddi qo'llari MDF qilingan. Orqalari chester fason qilingan, qo'llari ham MDFli, моющий material pastigacha, ikkita pufik, high-tech stoli. Komplekti 6,5 million so'm sotilgan. Скидка zo'r qilaymi? Zo'rdan bitta bo'lsa, aka. Obunachilar uchun. 3 million 200 ming so'm. Bu ham 100 kilometrgacha bepul доставка sini qilib beramiz, xudo xohlasa. Bu sana klientlarga bo'lsin. Bitta обзор ni qilib berib, chiroyli qilib olib.